Hammaga assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Mani ismim Mir Mohir. Xitoyda bakalavr bosqichida o'qiyman. Endi mana bilmaganlarga hali shu kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi mavzu shunaqa bo'ladiki, ya'ni bir noodatiy video qilishga harakat qildim. Ya'ni bu shunaqaki, masalan, birinchi marta Xitoyga kelayotgan talabalar uchun yokida Xitoyga kelishni o'sha rejalashtirayotgan sayohatli deydimi, o'shalarga ozgina bularga endi birinchi kelishinglar bilan ko'zga bittada tashlanadigan bitta qiziqarli faktlar haqida man sizlarga gapirib o'taman. Bo'lmasa ketdik. Birinchi fakt shundan iboratki, ya'ni hamma biladi, masalan, dunyo bo'yicha o'sha eng havosi ozgina kir bo'lgan davlatlardan bu Xitoy hisoblanadi, chunki Xitoyda zavodlar juda ham nireal darajada ko'p. Masalan, shunaqa bir shaharlari borki, u yoqda bir kun yashash bu degani bir pochka sigaretni shunday chakib yuborish bilan zararlangani anaqasi teng demoqchiman. Keyingi ikkinchi faktimiz bo'lsa, ikkinchi fakt dunyoda eng ko'p, ya'ni biz ishlatadigan kitayskiy tuz deymiz-ku, o'shani ko'p ishlatadigan bu Xitoy davlati bo'ladi, har bitta ovqatiga soladi. Har bitta ovqatiga, ya'ni o'sha glutamat natriy deyilar ekan. Uchinchisi bo'lsa, bu yoqda shuni guvohi bo'lishingiz mumkinki, ya'ni saytlar bu yoqda bloklangan. Ya'ni bu yoqqa kelganingizda o'z-o'zidan Google'ga kirib bo'lmaydi. WhatsApp ishlamaydi. Telegram, Instagram, shu har xil mashinaqa Facebook ijtimoiy saytlar ishlamaydi. Lekin bularni ishlashi uchun, ya'ni VPN orqali xuddi VPN o'sha Bluetooth'ga o'xshaydi, o'sha Bluetooth'ga o'xshagan narsani yoqib, keyin ishlatsangiz bo'ladi. Juda ham bir qiziq. Lekin shunga qaramay, o'zini o'sha ijtimoiy saytlari bor, o'zini o'sha Google'ga o'xshagani bor, YouTube'ga o'xshagan kanallari bor. Shuning uchun masalan, mana bu YouTube'ga video joylashayotganda juda ham qiyin bo'ladi, VPN'ni yoqib qo'yish kerak. VPN gohida o'chib qolsa, video tamom. 4-chi faktga keladigan bo'lsa, bu yerda ovqatlanishga borsanglar, shunaqa bir guvohi bo'lasizlarki, ozgina o'sha masalan bizda o'zbek millatida mumkin emas, masalan, ovqat yeyotganda sho'rillar yo'lmasa chapillar yema deyishadi ota-bobolarimiz yo'qsa qadimdan o'sha dodalarimiz ham shunaqa deb o'rgatishgan bo'lsa, chunki bu bizda madaniyatga kirmagan. Lekin bularda shunaqaki, agarda ovqat yoqsa sizga, unda siz chapillab yeyishingiz kerakda, ya'ni shunaqa bir hodisaga duch kelasizlar, ya'ni bilinglarki, bu madaniyatsizlik emas, bu bular uchun, ya'ni ovqat shirin chiqdi degan ma'noni bildiradigan bir ishora desa ham bo'ladi. 5-chi faktim shundan iboratki, 5-chi fakt xitoyliklar 90% dini yo'q, dinga ishonmaydi. 7% xristian va 3% musulmonlardan iborat. 6-chisi shunaqa bir qiziqki, yaponlar bilan bularda konflikt bor. Masalan, o'sha ozgina mojaro bor. Buni agarda masalan sentyabr oyida kelsanglar, endi hamma butun Xitoy bo'yicha emas, masalan Shanghayda aniq bo'ladi, sirena bo'ladi. Ya'ni butun Shanghay bo'yicha o'qishlarda ham hamma joyda butun baland ovozda sentrda bo'ladi, boshqa joydami, butun baland ovozda o'sha sirena aylanadi, xuddi urush boshlandi degan xabar bu. Lekin aslida urush boshlanmaydi, lekin aynan o'sha sanada har yili bu bitta sanada takrorlanadi o'sha sirena. Bu sana nimani anglatadiki, ya'ni yaponlar o'sha paytda Nanjing, Xitoy Nanjingiga kirib keldi va o'sha yerda ayovsiz jang bo'lgan, urushgan, xullas qo'qqisdan kirib kelgan. O'shaning uchun bildirib qo'yish uchun, ya'ni kelajak avlodga bildirib qo'yish tariqasida ular mana shunaqa sirenani qo'yadi. Masalan, yosh bolalar ham so'raydi, nima bu deb, masalan, endi birinchi marta eshitsa, keyin aytadi ota-bobosi, mana shunaqa bolam bir payt urush bo'lgan deb, ular ham ongini xullas mana shunaqa qilib zaharlashadi deb bilaman men. Lekin bu bilmadim, qanaqadir noto'g'riroq deb bilaman. Kommentariyga yozib qo'yinglar hammasini, fikringlarni. Keyingisi 7-chi faktimiz ozgina kulguliroq, bularda xitoylik shu yosh bolachalar 5 yoshgacha hamma narsa mumkin ekan bular uchun. Ya'ni 5 yoshgacha juda ham bir boshga ko'tarib olar ekan. Ikkiga bularda shunaqa ekanki, bolachalarni shu ishtoni yirtuv holatda bo'ladi. Ya'ni ko'cha kuylarda ham, endi center joylarda emas, ko'cha kuylarda shunaqa guvohi bo'lishingiz mumkinki, bola agarda shu bavl qilgisi kelsa, unda
xohlagan joyda ishini bajarib ketaveradi. Ota-onasi ham qaramaydi, hech kim qaramaydi, chunki bularda tabiiy hol. Bunaqa narsa uchrab turadigan holat demoqchiman. Ya'ni 5 yoshgacha hamma narsa mumkin. Keyingi faktimiz ya'ni keyingi faktimiz ertalab guvohi bo'lasizlar agar Xitoyda kelsangiz, ertalabdan o'sha yosh katta 80 ga chiqqan, 1.70 dan oshgan o'sha dodalar, buvilar ertalabdan shu taijichuan qilishadi, ya'ni Xitoyning milliy o'sha sport turi desa ham bo'ladi, ya'ni ichki ruhiy sport turidan bittasi. Hamma o'sha ertalab shu 5:30, 6 dan yugurib, mana shunaqa taijichuan qilib yurishadi, juda ham qiziq. Keyingisi bo'lsa, bularda eng sut mahsuloti yemaydigan xalq bu xitoyliklar bo'lar ekan, ya'ni rostdan ham Xitoyda sut mahsuloti juda ham kam, juda bo'lgan taqdirda ham faqat chet elliklar oladi. Keyingisi bularda shunaqa anaqalar ko'pki, ozgina g'alatiroq ishlab chiqariladi. Ya'ni tuxum o'zlik ishlab chiqarishadi. Ya'ni shunaqa videolari borki, rostdan ham tuxum ichidagi sarg'ini bir antiqa bir jelelardan olib, bundoq quyib, xullas tuxum shakliga keltirishyapti-da. Ikkiga olmani rang sepib, rang qirg'ishadi. Ikkiga guruch, xullas bunaqa videolar ko'p. Ikkiga mana men videoni ko'rishingiz mumkin. Sut konsentratini olib, oddiy suvga qo'shsa, u sut holiga kelyapti. Ko'rishingiz mumkin, marhamat. Сейчас, короче, вот целого стаканчика будет полное 10-литровое ведро молока. Что-то я как-то сомневаюсь даже. Ну дали на пробу, на грех попробуй. Как китайцы, короче, молоко делают. Вот берут такой концентрат, выливают, вот смотрим. О, какое молочко-то получилось. Так, сейчас возьмем палочку, перемешаем. Так, ну что, надо попробовать. Ну-ка, пробуем. О, жирность 3,2. Прям ништяк. Вон даже жирок плавает. Ана, кордили видео не аминда. Торзо, там, бунда, кехто, мас, ичмидион болады. Keyingi faktimiz bo'lsa, xitoyliklar fake narsalarni juda ham bir ustasi desa ham bo'ladi. Ya'ni shunday chiqdimi, ertasi kuni shunday uje Xitoy oddiy bozorlarida uje paydo bo'ladi bu narsa. Ya'ni juda ham fakelashtirish juda ham yuqori o'rinda. Bu borada ko'pgina mana Supreme yo bo'lmasa Gucci yo bo'lmasa mana shunaqa mashhur brendlar o'zini ana e'tirozini bildirishgan Xitoy hukumatiga. No, lekin hozir befoyda, chunki ishlab chiqarish kerak, nima qilish kerak boshqa. Ikkiga bularda yana shunaqa fake narsalar qilib tashlashganki, ya'ni bitta shaharcha bor, ya'ni Hangzhou deyiladi. Agarda Hangzhouga borsanglar, obligatsiyani albatta shu joyga boringlar. Shunaqa minora qurishganki, ya'ni Parij. Mana men rasmdan ko'rishingiz mumkin, men borib kelganman. Parij. Xuddi Parijda yurgandek bo'lgandek, siz binolarni o'xshatib qo'yib qo'yishgandek. Nafaqat Parij o'sha Eiffel minorasi bor. И bularda Egiptdagi anu birikta piramidalarni ham qilib qo'yishgan. Xullas, mana shunaqa binolar juda ham ko'p demoqchiman. Video yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa layklarni emanglar. Agarda biron e'tirozlar bo'lsa yoki deb videoda ozgina qo'pollashgan bo'lsam, bemalol kommentariyga yozib qo'yinglar. Keyingi videolarimda xatolar ustida ishlab, xudo xolisiga yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman. Omon bo'linglar. Sizlar bilan Nurmon Oxir Hamidullayev bo'ldi. Keyin yana bir narsani aytib o'tish kerak. Ya'ni shuncha ma'lumotlarni masalan eshitdinglar, endi bu faqatgina qiziqarli faktlar edi. Endi bulardan qochib qutilib bo'lmaydi. Keyin agarda kelish niyatida bo'lsanglar, bemalol kelaveringlar. Xitoyda juda ham zo'r joylar bor, ya'ni o'zbeklarga yoqadigan joylar bor. Ya'ni bu gaplarimdan xafa bo'lmanglar demoqchiman. Kelmoqchi bo'lib tag'in fikringlar o'sha o'zgarib qolmasin hozirgi faktlarni eshitib. Lekin ba'zi shaharlarda bu ham bunaqa hammasida emas. Agarda o'sha rivojlangan shaharlar bo'lsa, unda albatta o'ziga yarasha juda ham chiroyli va odam bag'ridan ochiladigan. Shuning uchun hammani kutib qolamiz. Bemalol kelaveringlar sayohatga, o'qishga.